Amin. Voy, voy, voy. Ha, o'zim yig'ishtiraman, dadajon. Ya, kelin olganimiz esimizda yo'q. Qo'y, qo'y, qo'y. Endi kelin, noto'g'ri tushunmaysiz. Bizni oilada qiz bo'lmagan. Mana shu to'rtta ho'kizdek ho'kizdek bolalarni onasi tug'ib o'lib ketgan. Shunga bolalar uy ishlarini o'zlari qilib o'rganib qolishgan, refleks. Qo'li ketib qolaveradi. Ha, mayli, o'zingiz yuving. Faqat idishlarni yog'lama qilib yuvmang, xo'p? Xo'p. Erta tong bilan, erta tong bilan Dilnavo. Voy. Ya, kelin, turdingizmi? Yaxshi, молодец. Bu qaynakalaringizni noto'g'ri tushunmang. Kecha aytdim-ku, qiz bo'lmaganiga bular ertalabdan turib ishlashga o'rganib qolishgan. Bizga dejavu bo'lib qolgan bu. Ha, sizga bir non yopdim, kulcha non. Shuni bir tishlab niyat qilib yesangiz, tug'iladigan o'g'lingiz o'g'il bo'lib tug'iladi. Ha, mayli, bering, o'zim supuraman. Ha, bering, xotiningni o'zi supuradi. Qo'y. San bor, qaymoq olib kel. O'g'lim, o'tini yaxshi yoqmabsiz. Non qizarmadi. Tappi yo'q. E, tappi qiling deyman-ku, o'g'lim. Onangiz yo'qligini bildiryapsiz, o'g'lim. Yo'q, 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 yaxshilab yo'q, ana qolib ketyapti. Ha, dada, nima qilyapsizlar? O'zim qilaman-ku. E, kelin. Endi noto'g'ri tushunmaysiz, siz kelmasingizdan oldin o'zimiz qilardik-da shunaqa ishlarni. Endi bizga depilyatsiya bo'lib qolganda bu ishlar. Ha, mayli, keling, o'zingiz qiling. Давай, yo'q. E, san chayasan, e, xayol surma. Uf, dadajon, ha, endi shuni qilmanglar, o'zim yuvaman-ku. Eh, kelin.